Shu desanglar devichkaxonlar, Rossiyadan kelganimda onamlarni yangi uyini bitganini ko'rib shunaqangi xursand bo'ldim. Keliboq darrov uborka qilishga tushdim, chunki bilasizlar, yangi uyni tozalash odamga yana ham energiya va zavq bag'ishlaydi. Kimda qanaqa bilmadim, lekin menda shunaqa. Bu joyda biz choy ichmadik, singlimni bolalari va o'zimni bolalarimga choy tayyorlab dadam ikkalamiz ichkizdik. Ikkita singlim esa boshqa ishlar bilan mashg'ul bo'ldi. Bizni uyimizda hayvonlar juda ham ko'p, ayniqsa molimiz juda ham ko'p. Ikkita singlim dadam bilan ayamga qaralashgan o'tib ketishdi. Men esa uylarni uborka qilishga tushdim. To'g'risini aytsam, molga qarashdan ko'ra, agoroddan qarashdan ko'ra ko'proq menga shunaqangi uylarni mazza qilib tozalab uborka qilish ko'proq yoqadi. Singillarimga esa aksincha yoki agorodda ish qilish yoqadi yoki shunaqangi mollarga qarash yoqadi. Chunki ular aytadi-da, agorodda ish qilsang faqat bitta ishni qilasan, ko'zga ko'rinadi, lekin uyda ishi hech ham tugamaydi deb uyni ishini menga topshirishdi. Bu orada men 4 ta bola hovlida mazza qilib o'ynashib, ustuvoshlarini qirqib kelishgan ekan, hammasini almashtirib, timsim gel yuvish vositalaridan qo'yib, bir dona kapsulasidan ham solib, kirlarni yuvishga qo'ydimda, to'g'risini aytsam, onamlarning unitazini tashqi tomonlari juda ham toza, lekin ichki tomonlari shunaqangi nalyot bo'lib ketibdi. Onam nimada tozalashni bilmagan menimcha. Shuning uchun timsinni hamma joyini, ya'ni kafelni, unitazlarni, rakvinalarni tozalovchi vositasi bilan tozalagandim. Shunaqangi toza bo'lib qoldi. 4 ta bola bilan u yoqni tozalasam bu yoqni tozalasam u yoq to'zib ketaverdi. Zalga chiqsam, zalda shunaqangi o'yinchoqlarni to'zitishib o'ynabdi. Idishiga soldimda, ya'ni paket qopga soldimda, hamma joyini yig'ishtirib bir qator pilisos qilib oldimda. Qarasam, o'yinchoqlar ham o'zi yuvilishga kelib qolgan ekan. Ona, bu ish endi sizga qoldi deb oxirida shu oynaklarni ham toza qilib artib oldim. Haytgancha siz qizlik uyingizga borsangiz mazza qilib dam olib kelasizmi yoki xuddi biz kabi onangizga qaralashib kelasizmi? Shu haqida kommentariyaga yozib keting, men uchun qiziq. Timsinni qayerdan topamiz deydiganlar uchun mana shu ko'rsatilgan joylardan zakaz qilib olsanglar bo'ladi.